Auksion yoki kim ochdi savdosi. Qimmatbaho va noyob buyumlarning narxini oshirish va o'z xaridorini topishiga xizmat qilish haqida ma'lum darajada ma'lumotga egasiz. Ushbu ma'lumotlaringiz qatoriga turfa olamning bugungi videoroligidagi axborotlarni ham qo'shib qo'yasiz degan fikr bilan hozirgi videoroligimizni davom ettiramiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida so'nggi yillarda kim ochdi savdosida antika buyumlar bilan birgalikda ayrimlarini aytishga uyalasan ham kishi. Odam a'zolari ham qo'yila boshladi. Albatta ijaraga, ammo qo'yildi. Biz bugun shunday antika va noyob buyumlar va a'zolarining narxlari, shuningdek xaridorlari haqida hikoya qilamiz. Keris Kapisteks ismli qiz o'z bokiraligini buni izohlashga boshqa so'z topolmadik, uzr. Kim ochdi savdosiga 10 ming dollarga qo'ydi. Uni sotib olgan biznesmen qizchaga 10 ming dollarni berib, uni uyiga bokiraligicha olib borib qo'ydi. Bu shunday yozilgan, qolgani bizga qorong'u. Qizchaga pul kollejda o'qish uchun kerak ekan. Tadbirkor uni to'ladi. Kanadalik Viktor Kemp fashistlarning Auschwitz nomli konslagerida qiynoqda qatl etilgan Yahudiyga tegishli bo'lgan qamoqxona kiyimini auksionda 18 ming dollarga sotdi. Ishtonga qo'shib tish cho'tkasini ham berdi. Bu ham marhum Yahudiyga tegishli ekanligini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Bu ish haqiqatdan ham kulgili, ishoning. Connecticut shtatida istiqomat qiladigan ayol yangi tug'ilgan o'g'liga ism qo'yish huquqini auksionga qo'ygan. Kim ochdi savdosida g'olib bo'lgan goldenpalace.com veb-portali chaqaloqqa goldenpalace nomini bergan. Endi Connecticutlik chaqaloqning ismi goldenpalace Benedetto deb yoziladigan bo'ldi. Xayriyat, familiyasi o'zida qolibdi. Benedetto bu onasining familiyasi. Larry Star ismli kishi sobiq xotinining kelinlik libosini kim ochdi savdosida 3500 dollarga qo'ygan. Uning hayoti u ajrashgandan keyin yomon tarafga o'zgargani va moliyaviy ahvolini biroz yaxshilash maqsadida shunday qilganini aytgan va hatto ko'ylakni o'zi kiyib ommaga ko'rsatgan ham. Ammo uni hech kim sotib olmaganini aytib o'tish joiz bizningcha. Gollivud olamining bugungi kundagi mashhur yulduzlaridan biri Jennifer Lawrence Mening yigitim Telba filmining repetitsiyasida kiygan ichki kiyimini qaysi biri degan savol bermasliklaringiz uchun izoh beramiz. Belidan balanddagisini auksionda 3175 dollarga sotishgan. Uning asl bahosi esa 16,5 dollar bo'lganini eslatib qo'yamiz. Ichki kiyimni repetitsiya zalini tozalashda ishtirok etadigan xodimlardan biri qo'ygan, lekin u haqiqatdan ham aktrisaga tegishli bo'lgan. Odamlarning aqldan ozayotganliklari aniqligini hozirgi ma'lumotda aniq bilasiz. Scarlett Johansson televizion shouda terlagan yuzini artgan Kleenex qog'oz salfetkasini plastik paketga solib, ertasi kuni kimosh savdosiga qo'yishgan. Buni qarangki, qog'oz salfetka 5300 dollarga sotilgan. Lady Gaga'ning tirnog'iga yopishgan sun'iy tirnoq u ishtirok etgan konsert zalida o'zining tirnog'i bilan birga tushib qolgan. Bu yerni yig'ishtirgan xizmatchi uni topib olib, auksionda diqqat qiling, 13 ming dollarga sotgan.